Gentrada drift qiladigan bolalar. O'rtoq, o'zi mashinang drift qila oladimi? Nima deyapsan? Axir u Gentra yo'q, qarab turgin. Ha, katta bola bo'lasan-da, to'g'rimi? Qara ketdi. Qani ko'ringlar. Oy! Bu Gentra. Kirib ketamiz hozir, ey! Voy, sekin ketib qoladi. Jigulida drift qiladigan bolalar. O'rtoq, bu mashinang drift qila oladimi o'zi? Ko'ringlar. Jigulini qudratini.